Sardoba suv omboridagi toshqindan bir hafta o'tib, rasmiy tergov hanuz hodisaning sabablari borasida hech qanday farazni aytmayapti. Toshqin yetkazgan zararning ko'lami haqida ham aniq ma'lumotlarimiz yo'q. Bir necha kishining o'limi hamda 10 minglab odamlarning uylaridan ko'chirilishiga olib kelgan hodisa O'zbekistonning yaqin tarixidagi eng yirik texnogen ofat bo'lgan. Hodisa yuz bergan kuni rasmiy matbuot uning kuchli shamol va yomg'ir natijasida yuz bergan tabiiy ofat bo'lganini aytgan edi, ammo prezident Mirziyoyevning chiqishidan keyin tabiiy ofat iborasi texnogen ofatga o'zgardi. Mirziyoyevning o'zi fojiaga suv ombori qurilishidagi korrupsiya holatlari sabab bo'lishi mumkinligiga ishora qildi. U tergov ochiq bo'lishi va aybdorlarning jazolanishini aytdi. Ammo tergovni olib borayotgan Davlat xavfsizlik xizmati hozirga qadar hech qanday rasmiy bayonot berganicha yo'q. Tergovning amalda yopiq tizim bo'lgan xavfsizlik idoralariga topshirilishining o'zi uning qanchalik ochiq bo'lishi borasida savollarni ham o'rtaga chiqarmoqda. Hozirga qadar yirik ofat yuzasidan bironta ham matbuot anjumani o'tkazilganicha yo'q. Davlat matbuoti prezidentning 3 may kungi videoselektor yig'ilishida aytgan qurilishlardagi korrupsiyaga doir so'zlarni yoritmagani senzura bilan bog'liq xavotirlarni ham paydo qildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev birinchi marta ochiq tergov yoki mahkama va'da qilayotgani yo'q. U avval ham korrupsiyada ayblangan qator mulozimlar ustidan ochiq sud jarayonlari o'tkazilishi, hatto masalan, sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirovning televizorga chiqarilishini ham aytgan yodingizda bo'lsa, ammo bu hech qachon amalga oshmagan edi. Bu sobiq amaldorlar ustidan tergov va sud jarayonlari davlat siri vajidan maxfiylashtirilgan. Hozir ham bu ishlar bosti-bosti bo'lib ketmasligi va Sardoba fojiasidan saboq chiqarish uchun nimalar qilinishi kerak? Tergov va sud jarayonlarining ochiqligini qanday ta'minlash mumkin? Britaniyadagi Ulster universiteti kriminologiya professori Christian Laslett White collar crime deb ataladigan jinoyat turi bo'yicha mutaxassis, ingliz tilidan so'zma-so'z tarjima qilganda oq yoqaliklar jinoyat deb ataladigan ushbu ko'rinish yirik biznes yoki hukumat amaldorlari tomonidan mansab vakolatlarini suiiste'mol qilish yo'li bilan sodir etiladigan jinoyat turlarini anglatadi. Kristian o'z faoliyati davomida yirik texnogen ofatlar natijasida halok bo'lganlarning oilalari bilan yaqindan ishlagan va undan ham yaqinroq Toshkent City qurilishidagi manfaatlar to'qnashuviga doir bir necha tekshiruv va tadqiqotlarni e'lon qilgan. Jumladan u Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevning 60 dan ortiq kompaniyalarga aloqasi bo'lishi mumkinligini aytgan edi. Biz Kristian bilan Sardoba fojiasini muhokama qildik. Coming to grips with the Sardoba dam disaster, which has obviously had devastating impact. Sardoba suv omborida yuz bergan ofatning insonlar hayotiga ta'siri ulkan. Minglab odamlar uylaridan ko'chirildi. Qurbonlar borligi xabar qilinmoqda. Bu juda ham jiddiy va har tomonlama tekshiruvni talab qiladigan hodisa. Hodisaning sabablari borasida shoshilinch xulosa yoki bayonotlar qilmaslik muhim. Chunki hozirgi bosqichda sabablar haqida jiddiy xulosalar chiqarishga hali erta. Ertalikka erta, lekin bu kabi yirik ofatlarda bilasiz, jamoatchilikning tergovdan kutishlari katta bo'ladi va tergov ham hech qursa, demak, dastlabki farazlar haqida tezkorlik bilan ma'lumot berib turadi. Boshqa davlatlarda shunday. Ammo hozirga qadar biz faqat kuchli shamol va yomg'ir sabab degan farazni eshitdik xolos. Sizningcha bu nimadan dalolat beradi? In any kind of investigation, one has to differentiate between what is known as a trigger. Hodisaning qo'zg'atuvchisi bilan sababni bir-biridan ajratish kerak. Qo'zg'atuvchi omil tabiiy bo'lishi mumkin, kuchli shamol yoki yomg'ir deylik. Ammo bu tabiiy sharoitlarning vayronagarchilik va o'lim bilan tugagan halokatli ofatga yetaklashiga olib kelgan asosiy sabab tekshirilayotgan inshoot tuzilmasidagi nuqsonlar ham bo'lishi mumkin. Hozirda ana shu potensial qo'zg'atuvchilarning yirik ofatga olib kelishiga yo'l ochib bergan asosiy sabablar nima ekanini aniqlash tergovni olib borayotgan idoralarning vakolatiga kiradi. Bu savollarga aniq javob topish uchun tergov jarayonini ochiq bo'lishi muhim. Barcha dalillar va tinglovlar jamoatchilikka va jurnalistlarga ochiq bo'lishi kerak. Tergov materiallari, yozma ko'rsatmalar, ashyolar va dalillar hammasi onlayn shaklida e'lon qilinishi lozim bo'ladi. Bu boradagi dastlabki va nihoyiy hisobotlar ham jamoatchilikka taqdim etilishi kerak. Ba'zida hassos materiallar bo'lishi mumkin. Masalan, yuqori darajadagi korrupsiya holatlari haqida guvohlarning ko'rsatmalari. Bu ko'rsatmalar maxfiy bo'lishi mumkin.
guvohlarning o'zlari va yaqinlarini himoya qilish maqsadida albatta. Bu kabi guvohliklarning ham nusxalari jamoatchilikka taqdim etilishi kerak. So there must be an open inquiry. Ammo O'zbekistonda ochiq tergov o'tkazish tajribasi yo'q, buni siz yaxshi bilasiz. Connected to having an open inquiry is the importance of having an independent inquiry. It's really critical. Tergov ochiqligining o'zi yetarli emas, mustaqil ham bo'lishi kerak. Tergov qilayotganlarning birorta kompaniya yoki hukumat odamlariga aloqasi bo'lmasligi lozim. Bu kabi mustaqillikka O'zbekiston adliya idorasining xalqaro adliya idorasi yoki ekspert bilan hamkorligi orqali erishish mumkin. Bu borada xalqaro tajriba yetarli. Mahalliy ekspertiza bilan birgalikda xalqaro ekspertizaga ham murojaat qilinishi mumkin. Prezident Shavkat Mirziyoyev suv omboridagi ofatga korrupsiya sabab bo'lishi mumkinligiga ishora qildi. Siz Toshkent City'dagi korrupsion sxemalarni o'zingizning ta'biringizcha tekshirgansiz. Ammo suv ombori bu oddiy qurilish emas, strategik bir inshoot. Bu sohadagi korrupsiya uchun ko'proq kim mas'ul? Hukumat mas'ul bo'ladimi? I think, you know, as part of that inquiry process, clearly there's going to have to be one line of inquiry that looks at the allegations that have been made around corruption. Tergovning bir chizig'i mutlaqo korrupsiya iddaolariga qaratilishi kerak. Xalqaro tajribaga qaralsa, bu kabi yirik texnogen ofatlar ko'pincha korrupsiya natijasida, poraxo'rlik va mansab vakolatlarini suiiste'mol qilish oqibatida sodir bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Bu kabi inshootlarni kim, qaysi kompaniya qurgani bilan birga hukumat uning xavfsizligini ta'minlash uchun qanday choralar ko'rgani, yuqori darajada qanday qarorlar qabul qilgani ham birdek muhim. Qurilish jarayonida maksimal darajada mumkin bo'lgan yuqori standartlarga amal qilinishini ta'minlash uchun nimalar qilingan? Buni mustaqil inspeksiya o'tkazish yo'li bilan aniqlash mumkin. Sizningcha O'zbekiston Sardobadagi ofatdan qanday saboq chiqarish kerak? Disaster in recent memory in Uzbekistan. There have been other. Bu O'zbekistonning yaqin tarixidagi birinchi ofat emas. Shahar infratuzilmasida falokatlar yuz bergan boshqa holatlar ham mavjud. Bu qadar miqyosda bo'lmasa ham o'limga sabab bo'lgan jiddiy hodisalar bo'ldi. Masalan, o'tgan yil dekabrda Toshkentdagi metro qurilishida yuz bergan yer o'pirilishi singari. Bu kabi hodisalar shubhasiz rejalangan yirik infratuzilma loyihalarini amalga oshirishda davom etish kerakmi? Masalan, atom elektr stansiyasiga o'xshagan yoki bu loyihalarning xavfsizligi va tartibga solish tizimini qayta ko'zdan kechirish kerakmi degan savolni kun tartibiga chiqaradi. Kelajak loyihalarda odamlarni yaxshiroq himoyalash uchun oxirgi hodisadan to'g'ri saboq chiqarish muhim. And then we learn from this independent robust inquiry into the Sardoba disaster.